Eng muhimi yuzta chalish kerak. Hushtak chalish yo'q, bo'lsa eng asosiysi deyapti. Hushtak chalmaydi burnimda. Bu bolamiz ya'ni bir necha yil operatsiya bo'lgan, burun to'siqni to'g'rilash operatsiyasi, lekin yaxshisi katta teshik qo'ygan edi o'sha doktorlar. Hop, undan keyin bizga kelganda operatsiya qildirgan, mana chapki bo'lib teshik yopilgan. Qaranglar. Yani, nima teshikdan asar ham qolmagan. Oldin siksa chalish bor edi, unaqasi yo'qmi? Yo'q, bunaqasi yo'q. Nafas olish yaxshi. Nafas olish yaxshi. Eng muhimi yuzta chalish kerak. Keyin nafas ol. Oldin qanaqa nafas yetmagandek tuyg'u bo'lardi. Uni burun nafas olsam, xasar qolardi. Hozir qilsa yo'q. Nafasi yo'q. Yo'q. Eng asosiysi hushtak chalish yo'q. Ha, shunaqa. Men o'g'limni 3 yil oldin demak boshqa klinikaga burun qismida jarrohlik amaliyotini o'tkazgan edik. Demak, o'rta qismida stenkasida teshik bor edi. Bu amaliyot yaxshi o'tmadi. Keyinchalik kuzatishlar jarayonida bildikki, bolada hushtak chalishi, ya'ni nafas olgan paytda hushtak ovoz eshitardi. Keyin bizga tavsiya berishdi. Shuhrat Rafkatovich bu klinikaga kelib, mana 20 kun bo'ldi, Xudoga shukr. Jarrohlik amaliyotini o'tkazishdi. Bugun burun stenkasini ko'rib, to'liq analiz qildik. Xudoga shukr. Hech qanday muammosi yo'q. Tug'ma sog'lom nafas olish tizimida bo'ldi. Rahmat deymiz va hammaga burun lor sohasida muammo bo'ladigan bo'lsa, Shuhrat Rafkatovichga uchrashishni tavsiya beramiz.